Assalomu alaykum, Chery X Motors obunachilari. Bugungi обзор imizda Chery Arrizo 6 Pro. Chery Arrizo 6 Pro bu FL yengisi chiqdi, restyling. Restylingda Lexusga o'xshash решётка bilan chiqdi. Bu endi kimga qanaqa, kommentariyaga yozinglar, Lexusga o'xshaydimi yo o'xshamaydimi? Xo'p, bu FLda, ya'ni buni komfort pozitsiyasi ham bor, intelligence pozitsiyasi ham bor. Komfort bilan intelligence pozitsiyalarining farqi основной birinchi nazarda olamiz faralar. Bunda LED faralar bo'ladi intelligence fullida, галогеновый u komfortda bo'ladi. Xo'p, keyin esa yana bitta narsasini ko'rdim bu yoqda eskisida, ya'ni dorestylingda faralari tepaga ko'chgan, a eskisida центр da bo'lardi. Bu жабра lar pastki qatorga tushdi, fara tepaga ko'tarildi. Xo'p, и keyin bu yerda eskisi, ya'ni komfort bilan intelligence farqi 360 kameralar bor. A komfort pozitsiyasida esa faqat orqa kamerani bor. И keyin bu yerda lyuk mavjud, lyuk bor, бесключевой доступ bor. Komfort pozitsiyasida ham bor, faqat komfort pozitsiyasida knopka bo'ladi, a bunda esa сенсорный bo'ladi. Xo'p, keyin komfort pozitsiyasida aytganda bu yerda ikkita rangli bo'ladi diskasi, a komfort pozitsiyasida bitta rangdan bo'ladi. Xo'p, buni orqa faralari полностью LED optikalar bilan jihozlangan. Bu yerda парктроник lari bor. 360 kamerasi bu yerda joylashgan. Endi esa mashinani ichini ko'ramiz. Endi esa ichini olamiz. Xo'p, bu yerga ko'rayotganimizdek birinchi navbatda multirul. Multiruli ancha aqlli, ya'ni bu yerda адаптивный круиз-контроль larni boshqara olasiz. Bu yerda, ya'ni полоса удержания bor, адаптивный круиз-контроль yoqib o'chirish. Bu yerda esa distansiyani saqlash va tezlikni past baland qilib o'zgartirish. Bu yerda esa ovozni baland past qilish, ya'ni bu multimediaga tegishli. Bu yerda telefon ko'tarib o'chirish, rul обогрев bor ekan. Bu yerda Android Auto yoki Siri'ni telefoningizga CarPlay orqali ulab qo'ysangiz bo'ladida и bu yerdan Siri'ni ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, и keyin bu tomonida esa Eco va Sport rejimida yuradi. 360 kamerasi yoqib o'chirsangiz bo'ladi bu yerdan. И bu yerda полоса удержания ham bu yerdan ham qo'shsangiz bo'ladi. Xo'p, bu yerda esa боковой lar электронный, ya'ni o'zi yig'iladi, o'zi ochiladi. Bu yerda регулировка si боковой da, faralar ko'tarib pastga baland qilish. Xo'p, bu yerda esa обшивка lariga kelayotgan bo'lsak, обшивка larda bu yog'i plastik, tomonlari hammasi эко кожа, yumshoq, qo'l tegayotgan joylar hammasi yumshoq и качественный hammasi. И bu yerda подсветка bo'ladi. Bu yerda подсветка si bor. Подсветка si 64 ta rangi bor. O'zingizga xohlaganingizni tanlab ola olasiz. Xo'p, bu yerda start stopimiz bor ekan. Bu yerda климат-контроль ni управление qila olamiz. Bu yerda hammasi сенсорный, mana bular, bu tugmalar. Mana bu faqat аварийка tugma. Xo'p, bu yerda климат-контроль ni boshqaraman desangiz, xohlasangiz bu yoqdan ham boshqarsangiz bo'ladi monitordan. Gradusni o'zingizga belgilab, xohlaganingizda. И keyin mana bu yerda mana bu tugma полностью лобовой ni qizdirishga yordam beradi. Ko'rib turganingizdek simoblari bor. И боковой larni, лобовой lar qiziydi. Xo'p, и keyin bu yerda esa ko'rib turganingizdek kichkinagina кармашка chasi bor. И bu yerda ko'rib turganingizdek USB tiqib qo'yib bemalol qo'shib eshitsanglar bo'ladi. И Android Auto bilan CarPlayni mana shu yerdan ulasanglar bo'ladi. И прикуриватель bor. Xo'p. Bu yerda joystikli рычаг imiz bor. Полностью парковка knopkalari и bu yerda электронный ручник, auto hold и bu yerda joystik, ya'ni bu multimediaga javob beradi. И bu yerda сиденье обогрев lar ikkita bosqichli и bu yerda home, ya'ni buni bossangiz monitorimiz home rejimiga o'tadi. И bu esa mashinamizni настройка larini. Bitta bossangiz mashinamizni настройка lari ochiladi. И bu yerda ko'rib turganimizdek беспроводной зарядка, подстаканник lar ikki kishi uchun, bari kichkina deb o'ylamanglar, bu tomonda yana joy bor. Anchagina katta, keng. Manaki hozir o'zimni orqamda o'tiribman. Bo'yim 1,70. А так, в принципе, anchagina joy bor. И bu yerda ko'rib turganingizdek deflektorlar bor orqa o'rindiqlarda. USB tiqib bemalol zaryad qilib ketishi mumkin bu yerda yo'lovchilarimiz. И bu yerda ikkita обогрев, сиденье обогрев imiz bor. Mashinamiz полный сиденье обогрев bor. И keyin bemalol 3 kishi sig'adi. Bemalol chiqish sig'adi. Va buni materialiga kelayotgan bo'lsak, materiali эко кожа bo'ladi. Ancha yaxshi. Endi esa motoriga o'tamiz. Motoriga kelayotgan bo'lsak, bu yerda to'rtta silindrli 1.5 turbo, ot kuchi 147 ta. Расход iga kelayotgan bo'lsak, 6.9 aralash, trassada esa 5.5. Ancha экономичный motor. Bunday olib qarasak, Malibuda ham 1.5 turbo, faqat uni korobkasi boshqacha bo'lganligi uchun uni ot kuchi ko'proq. Bunda korobkasiga kelayotgan bo'lsak, bunda variator turibdi. Variator 9 ta bosqichli. Endi esa bagajga o'tamiz. Xo'p, bagajimizni ochish uchun tugmasi bor. Tugmani bosamiz, o'zi ochadi. Xo'p, bagajimizni объем i 482 litr. Bu yerda ko'rib turganimizdek uchburchak bor, треугольник imiz. Bu yerda домкрат, ключ, hamma narsamiz bor komplektda. И bunda подсветка si ham mavjud. Подсветка si bor. И bu yerda esa докатка miz mavjud. Yopish uchun bu yerda qo'l bilan yopiladi. Mashinamiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish esdan chiqmasin va fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Agar siz bu mashinamizni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Chery Chilonzorga keling.